Assalomu alaykum, qadrli Ekoterim kuzatuvchilari. Bugun 26 sentyabr 2025-yilga aqlli katta yo'llarimizdan vohaga dastavkalarimizni chiqarib yuboryapmiz. 250 kvadratligimiz, 150 kvadratli, 350 kvadratli bitta gaz katta yo'limiz, 230 kvadratli, 180, 100 kvadratli ko'mir katta yo'llarimizdan dastavka qilib beryapmiz. Ekonom pechkalarimizdan ham bor. To'ldirib berdik. Kimga shunaqa ko'mir katta yo'llar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Aloqaga chiqsalaring batafsil tushuntirib beramiz. Bizda o'zlaring bilasizlar, kuzatayotgan kuzatuvchilarimiz bilishadi. Narxlarimiz atroflardan ancha arzon. Sababi ishlab chiqarishimiz o'zimizda. Lazer, gip, listlar katta количествоda olinadi. Shuni hisobiga atrofdan ko'ra bizda narxlar arzonroq bo'ladi. Yasalayotgan jarayonlari. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish ham esdan chiqmasin. Yangiliklarimiz bilan tanishtirib boramiz. Ekonom pechkalarimiz ham bor. Ekonom pechkalar kerak bo'lsa, ekonom pechkalarga ham aloqaga chiqaverasizlar, yetkazib beraveramiz. 12 ta viloyatga dastavkalarimiz bor, faqat dastavkalarimiz kelishilgan holatda. O'zimizni vodiyda shahar markazlarigacha dastavkalarimiz bepul. Vohalarga kelishilgan holatda yarmini biz to'lab beramiz, yarmini klientlarimiz o'zlari to'lab berishadi.